Salom hurmatli kanalimiz tomoshabinlari. Bu galgi roligimiz orqali buyuk o'zbek san'atkorlari orasidagi taniqli juftliklarni shaxsiy hayotlari haqida aytib o'tamiz. Taniqli o'zbek san'atkorlari O'zbekiston xalq artisti Tamara Petrosyan, ya'ni Tamara xonim va Turkmanistondagi birinchi xalq hofizi Muhiddin Qora Yoqubovlar 1927-yilda oila qurishgan. Ular qisqa turmushlari davomida bir qiz farzandli bo'lishgan. Keyinchalik Muhiddin Qora Yoqubov xalq dushmani sifatida qamoqqa olingan va shundan so'ng bu juftlik ajrashgan. 30-yillar boshida esa Tamara xonim kompozitor Polat Rahimovga turmushga chiqqan va bir qiz farzand ko'rgan. O'zbekiston xalq artistlari aktyor Abror Hidoyatov hamda aktrisa Sora Eshonto'rayeva 1928-yilda turmush qurishgan. Bu san'atkorlar 30 yillik turmushlari davomida ikki o'g'il farzand va bir necha nabirali bo'lishgan. Abror Hidoyatov 1958-yil 58 yoshida olamdan o'tgan. Erining o'limidan keyin 40 yil yashagan Sora Eshonto'rayeva esa o'zini san'atga baxshida qilgan va boshqa oila qurmagan. O'zbekiston xalq artisti, taniqli rejissyor va jamoat arbobi Olim Xo'jayev hamda taniqli aktrisa Shohida Mag'zumovalar 1935-yilda oila qurishgan. Ular turmushlari davomida bir qiz farzandli bo'lishgan. Bundan tashqari Olim Xo'jayev ayoli Shohida Mag'zumovaning birinchi turmushidan bo'lgan to'ng'ich qizini ham o'z qiziday tarbiyalab, voyaga yetkazgan. Bu juftlik 42 yillik turmushlari davomida havas qilgudek hayot kechirishgan. Olim Xo'jayev 1977-yil 66 yoshida, Shohida Mag'zumova esa 1988-yil 81 yoshida olamdan o'tgan. O'zbekiston xalq shoiri, taniqli dramaturg Komil Yashin hamda O'zbekiston xalq artisti Halima Nosirovalar 20-asrning 30-yillar boshida oila qurishgan. Bu juftlik turmushlari davomida bir o'g'il va bir qizli bo'lishgan. O'zbek san'atining bu ikki taniqli vakili birgalikda 60 yildan oshiq mazmunli hayot kechirishgan. Yozuvchi Komil Yashin 1997-yil 87 yoshida, opera xonandasi va aktrisa Halima Nosirova esa 2003-yil 89 yoshida olamdan o'tgan. Taniqli o'zbek san'atkorlari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist To'g'on Rajametov hamda O'zbekiston xalq artisti Shirin Azizovalar 1961-yilda turmush qurishgan. Ushbu san'atkorlar 21 yillik turmushlari davomida ikki o'g'il va bir qiz farzand ko'rishgan. Aktyor To'g'on Rajametov 1982-yil 43 yoshida hayotdan ko'z yumgan. 42 yoshda beva qolgan Shirin Azizova esa boshqa oila qurmagan hamda qolgan hayotini farzandlari tarbiyasi va san'atga bag'ishlagan. Ushbu aktrisa 2006-yil 66 yoshida olamdan o'tgan. Aziz tomoshabinlar, rolik sizga yoqqan bo'lsa, like bosing. Shuningdek, kelgusidagi roliklarimizni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmang.